Avstriyalik iqtisodçi Yozef Şumpeterin kapitalizm haqida juda ajoyib so'zlari bor. Unga ko'ra kapitalizmning asosiy xususiyatlaridan biri bu buzg'unchilikdir. Biroz shoshmang, bu yomon ma'noda aytilmagan. Shumpeterga ko'ra doimiy taraqqiyot bo'lishi uchun eski narsa o'z o'rnini yangi narsaga bo'shatib berish kerak. Ya'ni tarixan bu ko'p takrorlangan. Masalan, avtomobillar otdan asosiy transport vositasi rolini tortib olishgan. Yoki masalan mana mobil telefonlar uy telefonlarining o'rnini egallashgan. Yoki masalan bulutli servislar korporativ data centerlarining o'rnini egalladi. Doimiy o'sish bo'lishi uchun yangi narsa doim eskini buzishi bu innovatsiyalarga motivatsiya berishi kerak. Ya'ni innovatsiyalar kapitalizm uchun yangi bozor va imkoniyatlar ochadi va ularni o'zlari har bir kun kelib eskirib yangi innovatsiyalarga joy ochib berishadi. Demak, hayotimizda ham shunday. Ya'ni ta'limda, biznesda, iqtisodiyotda yangilik kiritishimiz uchun biz qanaqadir innovatsiyani joriy etishimiz kerakki, eski qoidalarni buzib yangi qoidalarni egallashimiz uchun. Busiz innovatsiya va kelajak yo'q.